Masturbatsiyadan xalos bo'lish uchun nima qilish kerak? Agar bu doimiy holga va odatga aylanayotgan bo'lsa, bundan xalos bo'lish uchun o'zingizni chalg'itishingiz kerak. Ya'ni fikringizni boshqa bir foydali tomonga qarating. Va eng muhimi, ko'proq jismoniy band bo'lish kerak. Charchash kerak. Va yana muhim tomonlardan biri shundaki, siz o'zingizni uyg'otadigan filmlarni kamroq ko'rishingiz va gaplarni kamroq eshitishingiz, bunaqa mavzularga kamroq e'tibor qaratishingiz kerak.